Do'konga men o'zim borib kelaman. Bu ular esa karantin davrida uyda o'tirishlari lozim. Ehtiyotkor bo'lgin, tartibjon bolam. Men xavfsizligimni ta'minlashim uchun albatta niqob va qo'lqoplarni kiyib olaman. Bunday choralar virus tarqalishi va bizlarga yuqib qolishini oldini olishga yordam beradi. Muhimi, uydan tashqariga chiqqanda ijtimoiy masofani saqlash lozim. Hozirgi sharoitda plastik karta yordamida xaridlar uchun to'lovlarni amalga oshirish kasallikdan saqlanishga xizmat qiladi. Chunki turli predmetlar va pullar ustiga ham viruslar yuqib qolishi mumkin. Men uyimga qaytayotganimda uy ichiga kirishdan oldin niqob va qo'lqoplarni yechib qo'yaman. Chunki ularga ham xavfli viruslar yuqib qolgan bo'lish ehtimoli bor. Endi ularni xavfsiz tarzda utilizatsiya qilish lozim. Chunki ishlatilgan niqob va qo'lqoplar oddiygina tashlab yuborilsa, ulardan boshqa odamlar viruslarni yuqtirib olishlari xavfi bor. Nabiramiz naqadar dono ekanligini ko'rdingizmi? Ushbu virusni yuqtirib olmaslik uchun barcha xavfsizlik choralarini o'zi ham yaxshi biladi, bizga ham o'rgatib qo'ydi. Men ishlatib olgan niqob va qo'lqoplarimni uyimiz oldida yoki yirik supermarketlarda o'rnatilgan maxsus konteynerlar ichiga tashlab yuboraman. Bu boshqa odamlar va atrof muhit uchun ham ancha xavfsizdir. Ishlatilgan niqoblar va qo'lqoplarni uyingiz oldida yoki yirik supermarketlarda o'rnatilgan maxsus konteynerlar ichiga tashlab, utilizatsiya qilish shartligini yodingizda saqlang. Sog' bo'ling. Men esa qo'llarimni sovun bilan yuvishga ketdim.